Ey! Ye, aka. Ye, onaginam, salomatmisiz? Yaxshi keldingmi, bola? Hozir o'zim oyoqlaringizni yaltillatib qo'yaman. Voy, baraka topgin. Ana bo'ldi. Endi kiyimlaringizni alishtirsangiz, sizni bitta aylantirib kelaman. Xo'p, bola. Aka, siz bilmaysiz, onam вообще injiq bo'lib qolgan. Shunaqa degin, sen ham chaqaloqligingda rosa injig'iding. Ayam 3 kunlab uxlamasdan allalab chiqardi. Lekin biror marta nolimagan. Seni kichkina deb 5 yoshinggacha qo'lidan qo'ymay ko'tarib yurdi. Hozirgi beldagi grijasi o'shandan. Tishlari homiladorligida to'kilgan. Kuniga seni 3 martalab ketingni yuvib katta qilgan onamni bugun oyog'ini yuvishga erganib o'tiribsan. Aka, Oq sochlarini bo'lsa hayot bilan g'am tashishmas. Sen bilan men oqartirganmiz. Bizga o'xshaganlarni deb ota-onalar qaraganda farzandlariga emas, hassalarga suyanishadi. Aka, kechiring. Aka, Bitta narsani esingdan chiqarma. Onalar o'tgandan keyin qabriga toshmas, tirik payti ko'ksiga bosh qo'yish kerak ukam. Onagina ming yil xizmatingizni qilsam ham, men uchun bedor o'tkazgan bir kechangizni haqqini ado qilolmayman deganlar bitta layk bosib qo'yamiz. Onaginam senday yaqin.